Sasha Bolgarskiy sanmisan? Aman. Bitta ish bor. Uzum daraxti tagida ko'rishamiz. Uzumlar ham shu yerda. Ortiqcha harakat qilma. Qurolim bor. Nima gap? Ismat, sanmisan? Имя Ismat, кличка Sasha Bolgarskiy. Haqiqatdan o'xshaysan lekin. Nima gap? Короче, bittasiga pul bergandim, shuni ololmay turman, olib bering. Подстава. Bildimman, u nima bildimmi, olib bering. Ketdik. Братишка, Assalomu alaykum. Ustidan 400 ming so'm qarzing bor ekan. Pulim yo'q hozir mani. Man kimligimni bilasanmi? Kimsiz? Sasha Bolgarskiy. Hozir bermasang, problema bo'lishi mumkin. Tushunding? Oy! Oy! Shu ota bo'ng usta bo'lganda nima qilasan bunday ishlarga qo'shilib, Ismat? Aqlingga qara, urib jilli etibsan, ko'zlari ham ko'karib ketgan. Taktika o'xshamadi, bo'lmasa o'zim bileydim. San takang bir bir o'xshamaydi, yetmas, iltimos.